Joriy yilning 17 aprel kuni O'zbekiston ko'zi ojizlar jamiyati To'rtko'l tumani bo'linmasi raisi Umurbek Latipov hamda hisobchi instruktor Nigora Xalbayevalar ko'z bo'yicha ikkinchi guruhi nogironi Pirmatov Aytmuratning holidan xabar olish va yashash sharoitini tubdan o'rganish maqsadida Kaltaminor ovul fuqarolar yig'iniga tashrif buyurishdi. Hozirda video tasvir orqali ko'rayotgan hovli joyingiz ko'z bo'yicha ikkinchi guruh nogironi Pirmatov Aytmuratning 12 yildan buyon yashab kelayotgan qaynotasining uyidir. Bu yerda jami 3 nafar oila birgalikda yashab kelmoqda. Ushbu hovli joy ko'z bo'yicha ikkinchi guruh nogironi Pirmatov Aytmuratning yarim bitgan hovli joyidir. O'zingiz ko'rib guvohi bo'lganingizdek, ushbu hovli joyda yashash uchun sharoit mavjud emas. Uy tomi shifer qilinmagan, oyna eshiklar o'rnatilmagan, pol qoqilmagan, issiqlik va elektr energiyasi o'tkazilmagan. Aytingchi, ushbu xonadonda qanday qilib yashash mumkin? Nima ishlataradingiz? Ko'rmaydi, ko'radi vaqtlaringizni. İkinci grupta şu pensiyalar adam, ko'zda давление bor edi, 6 marta operatsiya oldi ko'zda. Keyin давление bor edi, og'ir ishga bo'lmadi dedim, shundan Toshkentda ishlab yuraverdim. O'tgan yil asta ko'z xizmatidan зрение потеряти shu bilan o'tgan yil shumarlar soldim uni bir amallab og'achlarni undan birdan sog'liq bo'lib qolgandan keyin kelib tashladim, Toshkentga kelib tashladim. O'tgan yil dekabr oyida Nukusda operatsiya qildi aka, massa bor edi, shu bilan undan beri bo'lib qoldi. Massa bo'lmaydi-ku. Давление bor. Odam ishlatamadingiz, nima ish qilaradingiz? O'tgan arg'i yil odam ishi brigadir, старший. Старший начальник og'ir ishga bo'lmagandan keyin ish berib ko'rsatib yuraverdim ma'lum. Keyin Bu bolalar normal отказ qilamadi axir, ishlamadi. Endi kunduz qilaver, kecha lekin ish qilmadim-da. Kecha bir qism qo'yib shu bilan ish tushunmagan, ular ham qaramagan. O'tgan yil emas, arg'i yil bunday rasvo bo'ldim. Ishni isbot chiqmadi. Kunduz o'zim ko'rib ko'raverdim-da qonni. Endi tunda bo'lmasdan keyin chiqmadi dedim. Ovqatni jiyanim bor, shu olib kelib berardi. Kechda yeyish odam yana chiqardi. Ko'lik olmadingizmi? Shu ya'ni ishlab yurgan vaqtlaringizda. Ishlab yurgan oldim o'tgan yil. Keyin operatsiyaga ketdik, qarz bo'ldim, bir joyga qarz bo'ldim. Ukamdan bu ustalar birdan boshlab ishlab yuribman. Qarzni solib beraman deb bitgandan keyin pulni topib berdik, o'shdan qilgandan keyin ukamdan shu paytda 1,5 ming dollardan ziyod pul olib, ularga berib, pulni qarz ukamdan o'tiraverdim. Mashinami? Mashina ukamdan. Qanday mashina edi u? Matiz. Bundan 3 oy shunga. Hozir nerede yashab turibsiz? Ha, qaynotam uyida 12 yildan beri. Necha gelin bo'yida yashab o'tirgan qaynotangiz uyida? 2. Sizlar bilan uch xo'jalikmi? Biz bilan uch xo'jalik. Bir nogiron bor, u xotini bor edi. Uch xo'jalik edi-da. Uni xotini yaqinda o'tgan. Qayindan qaynotangiz hayotmi? Ha, qaynotam. O'zingiz nalaring, ota onangiz? Atanam bor. Otasi men invalid edi ikkinchi guruhdan. Keyin biz to'rt bola edik. Keyin ishlab yurib edik. Shu operatsiya hepimiz topganim shu 6-7 marta operatsiya biz ko'zdan, bir marta bu yerdan bo'ldi. Miskindami o'zi ota uyingiz? Ha, miskin. Yo'q, bu yoqda alishtirmadim ular deymanda. Endi- Qaynonangiz oldinda o'tiraman zaten. 2001 operatsiya 2009'da bo'ldi. Shuni qarz bo'lib ketib qoldim. 3 000 dollar qarz bo'ldim, ketib qoldim. Keyin yetishmovchilik bo'ldi uyda. Keyin mamushkada singillarim bor edi, ikkinchi ukamning kelini bor edi. Shu kelishmadilar, shu uyda ballama ish qilib pensiya bilan boqolmadim. Elim boshim vaqtida olib berolmadim. Keyin qaynotam o'ynab kelib tashlab ketdim. Keyin ishlab kelyapman, misoli Moskvada gittim men ishlagan bilan bir 3 oy 4 oy o'xshaydi, qolgan fidoga tushib ishlagan pulim. Tushundim. Bu necha qat joy bu? Necha oyna, necha eshigi bor? Ve eshigi men 3, 4, olti 5. bo'lishi kerak. 5 ichkaridan Olti ne var? bo'lishi Bu yanda birisi bor. Birisi bormi? Shunda Necha oyna? 6 oynami? Olti oyna bo'lishi kerak. Ayolingiz bana murojaat qildida, shu oyna eshigimiz yo'q. Shu masala bo'yicha yordam qilib bering deb. Havo 7 aytdi. oyna, 7 eshik ekan. O'sha 7 eshik. Biraz sirtniki qanday eshik, kattami? Ava, yarma Bir, kapagan chiqadi bir uni. shu birinchi birisi katta bo'lishi kerak. Qolgani kichkina, normal ekan. Endi o'rtoqqa kerakmidi bular? To'g'rimi? Beli. Shunda 6 bo'ladi shunda. 6 eshik. Birisi yarma kapagan. Mana, fuqaroning arzini tingladingiz. Yakuniy xulosa esa o'zingizdan.